Alo. Olya. Ha, Chaman, qandaysan? Zo'r, Malohat, o'zing zo'rmi? Charchamayapsanmi? Hayi, zo'r. Yaxshisanmi? Hayi, rahmat, yaxshi-ku. Ha, yangi yiling nima? Rahmat, o'zingda ham. Nima qilmadim? Bayram. Tandir degan boraman debdim-ku. Tandir anavmi, go'shtmi? Ha. Tandir qillang. Bizlarda man bordi, keldi, mehmonlar ko'payib, bizlar vaqtimiz bo'lgancha. O'zi aynan shu mana tandir degan, u tandir yemaganmiz-ku. Bizlar qanday bo'layotgan shu yeyishga boraman dedim. Xayoling joyidami? Tandir yemaganman demay, ayol, o'tasan. Qo'y so'ydilarmi sizlar? Ha, qo'yga so'ydik-da, bizlar sizlar nima ovqat qillang? O'zi faqat tandir o'zing qillangmi? Katta qo'y so'ydilarmi, qo'zi so'ydilarmi? Qo'zi so'ydik, ey. Katta qo'y so'ymak. Bizlar ikki qo'zi so'ydik. Katta qo'y so'ygan otam hidi bo'ladi-ku, katta qo'yda. Ikkita birovini tandir qildik. Birovini qizil qilib qovurdik. Ha. Men senga muloyim joydan olib suvatni tagiga bostirib qo'ydim, kiymadim. Pishak tortib ketmasin deb o'laman, ilhoq bo'lib o'laman. Enam bilan boraman dedim, enanglar keldi, xolalaring bilan. Sen kelmang, men aytib, Chamanlar uyda mehmon ko'payib qolganman, ammalarni kelganman, to'g'rimi? Hey, shunday ammamlar, amakilar kelib qoldi. O'tirdik bizlar sizlarday unday ovqatlar qilib jotmaymiz. Shunday qo'zini so'ydikda, oddiygina go'shtni osib, sho'rpa qilib qo'ydik, bo'ldi, hey. Patir qildilarmi yo'qmi sho'rpa qilgan bo'lsalar? Patir ham qildik, bir tandir patir jovdik, bir tandir non jovdik. Chechamlar keldi, chechamlar bilan qildik anishib. Bo'ladi dedik-da, qildik-da, aytib. Tandir qilib jotmak bizlar. Ey, bizlar juda qiziq bo'ldi. Kiymanlang, enang aytmadimi? Akam sal topgan ekan bozordan. 300ga oldim dedim, 250 ga tushirdim dedim. Salitni ot yotir bir puli ana shayman ekan, kichkina uli bor-ku. Hey, taniyman. Bahram. Ha. Boyna cho'villaydigan ponqiliq otjar kavshim, yangi kavshimni teshdi. Nasqining teshkini, oyamni ham bittakkina shikastlantirganda. Shunday juram jol, juram tushgan men hali shunday ko'nglim aynib jotdi, juram tushgan. Otib yursa bo'laman, yetarki shunday borib sagim keldi betiga. Endi odam ko'paydi. Indamay o'tirib tishimga qo'yib, juram tushgan men hali.